Zo'r ko'chirib oldim a. Hammaga assalomu alaykum. Hoji buva, qayerdan keldingiz? Surxondaryo, Jarqo'rg'on tumani. Jarqo'rg'on tumanidan. Surxondaryodan shuncha joydan tis olaman deb keldingizmi, hoji buva? Ha, niyat qilib keldik. Niyat qilib keldingiz. Xudo xohlasa, hoji buvaga past tepa protez qilib beryapmiz. Funksional protez. Mana, hoji buva. Bitta pastingizni qo'yib ko'raylik. Ha. Qani? Ah, zo'r ko'chirib oldim a. Bu pastda, xudo xohlasa. Bu pastda. Endi yuqori jag'ingizni qo'yamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Tushdimi hoji buva joyiga? Bitta yutinib yuboring, hoji buva, yutinib. Qiling. Ana, bo'ladi. Tepasi ham mahkam, hoji buva. Mahkam bo'ldimi? Haqiqatda, hoji buva? Rahmat. Videolarda ko'rganingizdek bo'ldimi? Rahmat. Shuncha joydan niyat qilib keldingiz, niyatingizga erishdingiz, hoji buva. Ko'nglingiz to'ldimi ishimizdan, hoji buva? Rahmat. Xudo xohlasa, maza qilib chaynaysiz. Sizga haqiqatda vakuum zo'r chiqdi-da. Ikkala jag'ingiz ham qattiq turibdi, mahkam turibdi. Maza qilib ovqatlanasiz inshaalloh. Charchamanglar, rahmat. Siz ham charchamang, hoji buva. Xursand bo'ldik shuncha joydan kelganingizga, bizni tanlaganingizga. Sog' va salomat yuring, hoji buva, doim. Nima Alloh hamisha omonda qilsin. Allohu akbar. Ozgina gapirishga. Boshida gapirishga qiynalasiz. 3-4 kun qiynalasiz, lekin gapirish ham o'rniga kelib qoladi, xudo xohlasa. Hoji buva, siz tanlaganingizga tashakkur. Kasbingizga baraka bersin, charchamang. O'zi biz operatsiyada edik. Operatsiyani to'xtatib, patsient tezroq ketsin deb boshqa kabinetga, boshqa xonaga chiqib, ishimizni tugatib, patsientni protezini topshirib, mana jo'natib yuboryapmiz. Hozir qaytib implantatsiya operatsiyamizga kirib ketamiz. Rahmat. Hammamizga shukur. Sharoitlar hammasi joyida, zo'r. Yaxshi. Yaxshi gaplashib berdingiz. Hammasini Qiynalmadingiz, shuncha joydan keldinglar, qiynalmadingiz. Rahmat. Shu mana shuncha odam kutib turibdi. Bir og'iz nima qilmasdan kirgizib, bez o'chirib. Sog' bo'linglar. Safaringlar bexatar bo'lsin, uzoq joyga Katta rahmat, charchamang. Yaxshi yetib olinglar. Xo'p, yaxshi yetib olinglar.